AQSh prezidenti Donald Tramp xitoylik talabalar vizalarini bekor qiladi. Bunga so'nggi oylardagi Qo'shma Shtatlar va Pekin o'rtasidagi keskin munosabatlar sabab qilib ko'rsatildi. AQSh davlat kotibi Marko Rubio bayonotida bu choralar Xitoy Kommunistik partiyasi bilan aloqasi bor yoki jiddiy sohalarda tahsil olayotgan talabalarni o'z ichiga olishini aytgan. Shuningdek, u vizalarni berish mezonlari ham qayta ko'rib chiqilishini hamda Xitoy Gonkongdan keladigan kelajakdagi talabalar uchun tekshiruv kuchaytirilishini qo'shimcha qilgan. Tramp administratsiyasi ilgari ham bir qancha xorijlik talabalarning deportatsiya qilinishini targ'ib qilgan va minglab vizalarni bekor qilgan edi. Ammo bu harakatlarning aksariyati sudlar tomonidan to'xtatilgan. Bundan tashqari, hukumat tomonidan universitetlarga ajratilgan yuzlab million dollar mablag' muzlatib qo'yilgan. Tramp AQShdagi eng nufuzli universitetlarni, jumladan Garvardni kampuslaridagi antisemitizmga qarshi kurashda sudkashlik qilganlikda va o'ta liberallikda ayblagan.